g'azo osmoni portlashlar va o't olovdan yorishadi urush shimolga yaqinlashmoqda isroil harbiylari g'azo shahrini o'rab olganini aytishadi ashshifo bosh shifoxonasi elektr o'ctishi xavfi ostida endi kasalxona sifatida faoliyat qilolmayapti jahon sog'liqni saqlash tashkiloti u yerdagi vaziyatni abgor deya ta'riflaydi bbc ga yangi tug'ilgan chaqaloqlar jarrohlik amaliyoti xonasida saqlanayotgani tasvirlar yuborilgan shifokorlar ularning 36 nafari yordamga muhtojligini aytishadi erta tug'ilgan 3 chaqaloq vafot etgan chunki ahvoli og'ir chaqaloqlarni davolash bo'limi faoliyat qilmayapti. qilmayaptielektr quvvatisiz yoqilg'isiz suvsiz hatto biror bir yeguliksiz bizda 600 dan ortiq jarohatlanganlar bor hozir chaqaloqlar bilan qiynalyapmiz men bu chaqaloqlarning barchasini yo'qotishdan qo'rqaman biz bu chaqaloqlar omon qolishi uchun g'azodan tashqariga misrga ko'chirishni istaymiz isroil harbiyligi chaqaloqlarni boshqa shifoxonaga ko'chirishga tayyorligini bildirgan ammo bu amalga oshmagan mutaxassislarning ta'kidlashicha kasalxona atrofida janglar davom etayotgan paytda ularni ko'chirish uchun maxsus tibbiy jihozlar kerak isroil harbiylari o'z askarlarining kasalxonaga o'n besh idish yoqilg'i qoldirib ketayotgani aks etgan videoni e'lon qildi ammo xodimlarning ta'kidlashicha u bir soatdan kamroqqa yetgan xolos isroil hamasni kasalxona va uning ostidagi tunnellardan qo'mondonlik markazi sifatida foydalanayotganlikda ayblaydi isroilda qariyb ikki yuz qirq nafarcha bolalar va qariyalar dohil hamas garovga olgan odamlar uchun chiqishlar va marosimlar davom etmoqda albatta hamas yo'q qilinishi kerak ammo bitta terrorchini o'ldirishni okay. istashdan oldin buni qanday amalga oshirish kerakligi muhim savol men bu odamlarning har birini uyda bo'lishini <messimus> istayman janglarga ma'lum muddat tin berish evaziga ba'zilarini ozod qilishga oid ehtimoliy <imus> kelishuv haqida gapirilmoqda ammo oldingi umidlar puchga chiqqandi g'azoda tinch aholi qurbonlari soni ortib borayotgan bir paytda isroil rahbari amerikaga bergan suhbatida isroil falastinliklarni ommaviy jazolayotgani haqidagi birlashgan millatlar iddaosini rad etdi rasmiyning aytganlarini bema'nilik deyman chunki asosiy farq siz ataylab tinch aholini nishonga olyapsizmi yo'q biz atayin terrorchilarni nishonga olish uchun qo'limizdan kelganini qilyapmiz va tinch aholiga kelsak har bir qonuniy urushda bo'lgani kabi ba'zan bu ikkilamchi zarar deb ataladi g'azoda yakshanba kungi qisqa tanaffus payti yana minglab odamlar isroil hujumidan qochishdi qizilhoch tashkiloti ko'z o'ngimizda chidab bo'lmas insoniy fojia ro'y berayotganini aytadi ashifo shifoxonasidagi ushbu jangga mutlaqo aloqasi bo'lmagan bolalar uchun esa vaqt tugab qolishi mumkin